Xo'p, bundan oldingi videomizga davomini qiladigan bo'lsak, bizda mana top bo'lgan setlarimiz, bu atir biznesini boshlash uchun juda ham katta, yaxshi imkoniyat bo'ldi. Bu yerda bizda har bir hit mana 50 grammdan iborat bo'ladi va bu to'plam bizani top va premium sifatli atirlarni aralashmasi bo'ladi shunda. Lekin bu setda biz hammasini под ключ qilib beramiz. Shuning uchun bizda albatta bu 2 litr parfyum вода bo'ladi. Bular sizlarga bemalol yetadi полностью ishlatishga va biz albatta flakonni qo'shib beramiz va mana bu наклейка ni chiqarib beradigan mashinani ham qo'shib beramiz. Bu bizning to'plamimizda 15 ta hit bo'ladi. Har bir hit top va premium sifati aralashgan bo'ladi. Har bittasi bu yerda 50 grammdan bo'ladi. Ya'ni bu уже tayyor yig'im to'plam bo'ladi. Buni olgandan keyin biz sizlarga albatta yana o'rgatamiz. Bizning menejerlar полностью o'rgatadi, nima qanaqa tayyorlanadi va shuni o'zini olganinglar bilan bemalol atir biznesiga kirib olishingiz mumkin bo'ladi. Bizning top setlarimiz ham juda ham yuqori sifatdan iborat bo'ladi. Bu yerda mana originali bor, bu yerdagi har bir hitda kerak bo'lsa, bemalol originalga taqqoslagan holatda tekshirib keyin olishingiz mumkin bo'ladi. Bizning joyiga kelib va bu kimlarga to'g'ri keladi? Tez bozorga kamroq bo'lgan byudjet bilan kira olmoqchi bo'lganligi, ko'p-ko'p оборот qilmoqchi bo'lganligi va klientlarga eng chiroyli bo'lgan narxda o'zini atirlarini taklif qilmoqchi bo'lganligi bu to'g'ri keladi. Shu yerda raqam qoldirib ketaman, bunga bemalol telefon qilishingiz mumkin bo'ladi va Laromus menejerlari sizga hammasini o'rgatib, batafsil bo'lgan holatda tushuntirib beradi va osonlikcha endi shu biznesga kirib olishingiz mumkin bo'ladi.